Buqqangiz bo'ladimi, g'unojun bo'ladimi, olib kelaverasizlar barter qilib. Arashanbacha. Arashanbacha shuda. Buni alohida sotsak qancha ketadi bu? Alohida sotmaymiz. Sotmaysiz ha alohida. Ona bola qilib qo'yaverasiz. Yetmay qilmaylik deysizlar. Qizil qo'y. Mana shu qizil qo'y onasi mana. Xo'sh, yetib keldik yana ona bolalarga. Ona bolalar bu yerda hozir yetik oldin nimalar bu uchtalik bo'ladi. Bolasi ham bu, keyin yana ichi ham bo'g'iz. Mana ham hammasi yelim to'ldirgan, tushguncha tug'adiganlari ham bu qo'ylarimiz mana. Yelimlarni ko'ryapsizlar. Katta-kattadan yelim qilgan. Tushguncha tug'adi. Mana. Qo'ylar zo'r, удар. Badani ham ko'ryapsizlar, qo'y boqqanlar biladi o'zi. Assalomu alaykum aziz obunachilar, qadrli do'stlar, kanalimizga yaxshi bo'lsa, bugun ham nasib bo'lsa, Buxoro viloyati Jondor tuman Navoiy kolxoz Ko'sala qishlog'idan bo'ladi. Shahar akani mini fermalariga yangi partiya qo'ylarimiz keldi. Bo'g'iz qo'ylar bu akalar tushguncha tug'adigani ham bu, 2-3 kunda tug'adiganlar ham bu. Ona bolalar ham bu, o'shalarni обзор ni qilib o'tamiz. Zo'rlarni, удар larni olib kelgan ekanlar. Mana ham hammasi yelim to'ldirgan, tushguncha tug'adiganlari ham bu qo'ylarimiz mana. Yelimlarni ko'ryapsizlar. Katta-kattadan yelim qilgan. Tushguncha tug'adi. Mana. Qo'ylar zo'r, удар. Badani ham ko'ryapsizlar, qo'y boqqanlar biladi o'zi. Xo'sh, Asanoy, Surxondaryo kashtan qo'ylar mana. Dumasi yuqoriga ketgan. Yelimlarni ham ko'ryapsizlar bularni. 130 bosh kelgan ekan, mana qo'rniga qaranglar, mana shu ham tushguncha kunduzga tug'adiganlardan bo'ladi mana shu ham. Mana qoraquloq desangiz, qoraquloq ham bor ularda. Qo'ylar удар i kelgan. Zo'r olib kelganlar, 130 bosh bu. Bo'g'izda mana. Bir haftaga tug'adi tushguncha. Uzog'i bir oy, ikkita tug'adigan ham bu. Ikkita tug'adiganlar ham bu, mana ko'rib turibsizlar. Mana orqadagi ikkisi deyapti. Qizil yondagi ikkisi deyapti. Mana bu? Mana bunisi. Musa ana. Mana shu ko'rib turgan shu bu yoqqa o'tdi, ana shu ikkita tug'adigan, ikkita tug'adiganlar ekan bular. Xo'sh, mana qo'ylarimiz ko'p, 130 bosh bu, bu yoqqa ham Buni. ona bolalar ham bu. Bor, bu ona bolasi ham. Mana ona bolalar. Mana ona bolalar ko'ryapsizlar. Xo'sh, общий bular narxi 3,5 dan 6,5 bor. Ha, 3,5 dan 6,5 gacha bo'g'izlari bor. Bo'g'izlari bor. Ichidan ayirib xola olsangiz 6,5 Mana bular. dan 6 million 400 ming so'm. Mana bulari, mana o'qotanda bor, o'qotanda. O'qotanlar ko'p. O'qotanda bor. Xo'sh, ayira olaman desangiz 6 million 400 6 million 500 ming so'm. 500 qilib beradilar. Mana ayira olasiz shulardan. X tug'adigani bu oralarda kirobsana bilan X tug'adigan aytaman mana shu ham. Mana shu ham X tug'adigan, yelim to'ldirgan, yerlar katta katta. Shu ko'cha ham uchtasi to'g'di. Ertaga baraka bo'lib ketdi. Ertalab ketdi baraka bo'ldi, uchtasi tug'gan mana. Mollar, qo'ylarga qarang. Удар, badanlar zo'r qo'ylar. Чист kashtan bular. Kashtan. Ana yelim to'ldirgan. Ana ko'ryapsizlar? Katta. Mana yelim qilgan. O'zi ham bu ettinda tug'sa kerak. Ikkinchi. Xo'sh. Mana bu yoqda ikkinchi qo'tarimiz. Ya yeyishlari sulus, kepak mana ko'rib turibsizlar. Bizimga uzun dona. Uzum dona. Yoshlar yosh. Aha. Yoshlari. Mana qora quloqcha. Yo'q, qayta qo'yavering, bitta bitta ustimida mana. Zo'r lekin badanlari yaxshi. Semizgina, bo'g'iz hammasi ular. Bitta yarimta o'zimizni qozoq bo'lsa ko'pisi kashtan ekanda ularni. Bitta yarimta o'zimizkidan bor. Mana qo'ylar zo'r. Sifatlari nasib bo'lsa, endi bitta 3,5 millionliklardan bitta ko'rsatib qo'yavering bu narsaga. 3,5 million qo'yib ko'taradi. Narsaga o'zim bilan ko'rsataman mana. Mana yelim qilgan. O, yoz keyin bundan keyin to'qqanlarni ham ko'rsatib o'taman sizlarga. Mana uchinchi qo'tanlar ham. Oh, barakalloh. Bu ana bu qanday boradi bu? Oq. Dumos katta katta. Afg'on порода. Afg'on порода. Afg'on порода u. Boshqacha ekanda dummasi ham, nimasi ham. Afg'on порода ekan mana. Baho berasizlar, lekin sifati yaxshi qo'ylari. Afg'on порода mana, ana shu afg'on порода ekan, dummaga qarang, dummaga. Bundan qo'chqorga zot bo'lsa ham удар bersa bir 5 kilo yuk bilan borib uradi. Mana katta katta yirik yirik qo'ylarimiz. Xo'sh. Mana bular endi nasib bo'lsa 3,5lik bo'lib ichida buni. Ha. Mana shu uchamiz bu. 4, 4. 4, 4,5. Lekin bo'g'lar ham bo'g'iz katta Bo'g'iz. katta e'lon qilgan, ha. Mana anavisi ham yelim bu. Ha. Mana o'qatani. Xo'sh. Qo'shqonlar ham bor, qurbonlikka boqish olishlar. Qurbonlikka nasib bo'lsa, ana qurbonlik ham yaqin kelyaptilar уже. Hayit, nima bayramlar, ro'za, qo'chqor barralar olsangizlar, bular qanchadan qilib beramiz qo'chqorlardan? Bular 3 million, 3,5 million shunaqa aka. 3 million, 3,5 million qilib beriladi. Yana kelishamiz. Mana qo'ylar. Qanaqa? Mana qo'y. Udarlar shu vatandalarga qo'y. Haqiqatdan ham. Udar degan qo'ylar, gap yo'q. Yetik bo'g'oz qo'ylarimiz. Shu kecha kunduzga tug'adigan qo'ylardan badanlarini yaldirlashiga qaranglar, bular nima deydi badanlari. Xo'sh, oladiganlar ekrani pastiga telefon nomerini qo'yib o'tamiz. Telefon qilaverasizlar, Telegramda ham bor. Mana qo'chqorimiz yirik qo'chqorlardan, shu ichiga yuribdi qo'chqor, ko'ryapsizlar. Qo'chqor 1200 dollarlik arashan qo'chqorlar, ha. Mana 1200 dollarlik qo'chqor mana. Mana qo'ylarning ichiga bo'ladi, постоянно yana olib kelgan mana. Oho. Mana shu ikkisi bor, mana shu. Mana shu, ha? Ha, shu ham. Aha. Mana shu ham ikkita tug'adigan qo'ylarimizdan ekan. Xo'sh, hozir ona bolalar ham bor, ona bolalarni ham ko'rsatib o'tamiz. Zotga qo'chqor zotga qo'chqor bor. Zotga? Ha, mana bu qo'tan. Narko'tanda hozir zotga qo'chqor olaman desangiz, zotga ham bor. Ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana qo'chqor. Mana qo'y, ana qizil boshliqlar ikkita bor nasib qilsa. Bu? Ha, ikkisi qo'y. Ikkisi qo'y ko'p qo'y ichida. Gap yo'q. Bak. Xo'sh, mana qo'chqorlar urug'likka, zotga. Xo'sh, qo'chqor barralarimiz. Bular nasib bo'lsa qancha qilib beramiz endi bularni? Bular aka 4 milliondan boshlab hatto 7 million. 4 milliondan 7 milliongacha mana qo'chqorlar. Shohlik desangizlar shohligidan bor, beshoq desangizlar beshog'idan bor. Uradi deb qo'rqsangizlar. Faqat naq bo'ladi, ha, savdomiz. Naq. Naqga, faqat naqga. Pul ko'chirish bo'lsa bo'laveradi. Kelishamiz. Kelishiladi ular ham pul ko'chirishga ham. Mana urug'likka katta-katta qo'chqorlarga o'zi ham. Semiz buqqa g'o'zaga barter ham bor. Ha, aytgancha barter varianti bu, o'shani ham aytib o'tamiz aziz obunachilar. Semiz buqqangiz bo'ladimi, g'unojun bo'ladimi, olib kelaverasizlar, barter qilib. Arashanbacha. Arashanbacha shuda. Ha. Buni alohida sotsak qancha ketadi bu? Alohida sotmaymiz. Sotmaysiz ha alohida. Ona bola qilib qo'yaverasiz, yetmay qilmaylik deysizlar. Qizil qo'y. Mana shu qizil qo'y onasi mana. Xo'sh, yetib keldik yana ona bolalarga. Ona bolalar bu yerda hozir yetik oldin nimalar bor, uchtalik bo'ladi. Bolasi ham bor, keyin yana ichi ham bo'g'iz. Mana qo'chqor bolalarni ko'rsatdik. Kattaligini ko'rsatdik. Qo'chqor bo'lgan. Mana bu oq bosh mana. Ha, yondagi ana ala onasi. Mana bunisi orqada ketayotgan. Bo'g'iz uni. Ichi ham bo'g'iz, ana bolasi u nima yeb turibdi. Shular qancha bo'ladi endi narxi? Ular aka 7 millionga beraman. 7 millionga beriladi ana. Xo'sh, bolasi bor, ona bola qo'rniga ham bor-a. 7,5 ham bor. 7,5 minglari ham bor ekan. Mana bu. 7,5 ham bor, mana bari. Mana bolachalar yuribdi. Qo'chqor bo'lgan bular. Qurolliga nasib qilsa 3 million, 3,5 million damlasa bo'ladi. O ana shular zot qanaqa shularni? Zo'r ekanda uni. O'sha sariq qo'chqor bolasi u. Aha. Ha. Mana yurishi ham bitta ekan uni. Mana qo'ylar katta. Voy voy. Mana qo'ylar. Qo'chqorchalari katta-kattada ular. Ikki to'qqan ham bor ichida bir dona. Ikki to'qqan ham bor. Nasib bo'lsa endi aka bularni boshlanishi qanchadan qilib beramiz? Bularni 6 milliondan boshlaymiz aka. Ona bolasi katta barrali. 7,5 ga borib tugaydi. 6,5dan 7,5 gacha bo'ladi. Xo'sh, bozorga ham chiqqanman, bozorni ham ko'ryapsiz. Bozorga nisbatan bular, ana o'tyapti bolalar. Bozorga nisbatan arzon, obunachilar. O'zlaringiz ham guvohi bo'lasizlar. Videolarni chiqarib boramiz. Shu kecha ham bir qo'yib o'tamiz videolarni. Mana. Xo'sh. Obshi 130 bosh bor. Ona bolalar bor, ona bolalar. Ana bola barraga qarang mana. Sariqqa chiqarib ochasiz. O, mana katta barra. O'tiqqan barralar. Ko'pchilik o'tiqqan barrani o'zini so'raydi aka, shularni iloji bormi to'dalasa? Ichidan bitta yarim chiqadi. Bitta ham chiqadi, mana. Zo'r. Ekran pastiga telefon nomeri qo'yib o'tamiz, bemalol telefonlashib kelaverasiz, adreslarni aytib o'tdik. Xo'sh, nasib bo'lsa 130 bosh bor, bo'g'oz desangiz ana partiyalar bo'g'ozda bor. Yetuk bo'g'ozda yaqinda tug'adi, tushguncha tug'adiganlari bor. Xo'sh, ona bolasi, ona bolalarni ko'rsatdik hammasini. Ichida shishak, Shishak. Mana. 2 tish, 4 tish, 6 tish qo'yiladi. 6 tish kam lekin bitta yarim. Mana bo'lsa. Kelaverasizlar. Qo'ylarni удар i shu yerda ekan o'zi haqiqatdan ham yirik yirik. Xo'sh, bo'ylari плюс 80-90 ga boradi почти. Katta katta. O'zlari bir kelib ko'rsangizlar boshqacha bo'ladi вообще. Narxlari 3,5 milliondan 6,5 milliongacha bo'g'oz qo'ylar bo'lyapti. 6,5 dan 7,5 gacha ona bolalar bo'lyapti. Mana ko'ryapsizlar. Katta katta yana bulari bitta nimasiku barrat yoniga bu ichiga ham yana bitta bo'g'oz bo'lgan 1 oy 2 oy. To'qqandan keyin hamda yirik yirik barralar ko'ryapsizlar. Mana shu yirik barralar bu. Лайк, подписка yozib qo'yinglar. Shuni qilib shu yerda videomizni yakunlaymiz. Kelaverasizlar. Sizlarga tavsiya qilib qo'yamiz. Marhamat ana. Удар lari o'tib ketyapti qo'ychalarni. O'zim aytaman, nima qilaman, qo'zg'ayman qo'yib. Hay, nima qilaymiz?